Assalomu alaykum akalar, opalar, ahli gruppadagilar, YouTube kanalini podpischiklari. Mana bir obyektga keldik. Bu yerda Penablokdan uy quribdi. Bu Penablogimiz o'zimizda Somg'orda chiqarilyapti. Penablokning razmeri 20 ga 30, uzunligi 60. Mana shunday holda urilgan. Mana uyni ko'taryapti. Mana Penablokka sostavlari bunga pena qo'shiladi, gips qo'shiladi. 500 lik markali semen qo'shiladi bunga. Juda ham mahkam bo'lgan. Mana har bir o'zini siz bunga apalabga qo'yib yurmaysiz. Mana bunday to'shik joylari bor o'zi. Beton quyilayotgan. Har bir burchaklarga mana qo'yilgan mana shunday. Mana shu uyimiz 2000 dona ketar ekan mana shu uyga. Ustalar shunday hisobladi. Har bir mana shu основной buni beton ishlaydi mana shu. Buni plitichniy kley bilan urasiz. Plitichniy kleyda spesialni penablok urayotgan kleylar bor. Mana shular bilan uriladi. Bularning plus tomoni juda ham plusi ko'pki, bu tez ko'tariladi, issiq. Buni utepleniya qilmasdan ustidan bitta plitichniy kley tortsangiz, bu shkaturka ishlamaydi, lekin bu faqat plitichniy kley ishlaydi bu ustidan. Plus tomonlari juda ko'p. Qishda issiqni saqlaydi, yozgi kunlari salqinni saqlab turadi bu penablok. Juda ham ajoyib ekan. Mana bunday. Endi apalabkaga taxta qo'yamiz, boshqa u narsa yo'q. Mana o'zini teshiklari bor ekan. Mana shunday qilib quyiladi. Polni qo'yib chiqasizda, betonni quyasiz. Основной betonlar, sesmalar ishlaydi. Mana shunday qilib qo'yibdi. Kimda mana shunday mahsulotlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Bu o'zimizning Somg'orda. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefon orqali o'zlaringiz telefonlashib kelishasizlar. Hammaga rahmat.